Nexia 2, yil 2015, a? Ha. Краска lari toza. Toza. Motorlari qilingan. To'rtinchi поколение, propan gaz, konditsionerlar ishlaydi, a? Ishlaydi hammasi. Qanaqa diska bu? Спортивный da. Tormozlari qanaqa? Lacetti'nikimi? Ha. Gerbli лобовой qo'ydirilgan. Тонировка ruxsat nomasi qancha bor? 5 oy bor. Salon holatlari, bo'liklari bor. Apparaturalar yig'ilgan. Lacetti rul. Pionermi? Delfin. Karoseriyalar. Samxila qo'yilgan. Trassa yig'ilgan, a? Ha. Nima qilingan? Uni power, kokor, mokorlar yozilgan aka. Slutillari ham bor. Qancha deyapsiz buni bo'lishini? 7800 deyapmiz aka. Bizni kanaldan kelsa o'tib berasiz. Ha.